Birodar, ishingni ko'pligi baxt. Ishni ko'pligidan charchab malollanib ketasan. Bir yorug' kun ham bormikin, ish, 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 hech ham bo'shamaysan. Ishni ko'pligi muammo emas, ishni yo'qligi muammo. Bekarchilik muammo. To'g'rimi? Yurting tinch, taning sog', mehnatingga pulni berib turishdimi, ishlab maza qilmaysanmi? Ey o'g'il bola, peshanang tellab, yengingni shimarab, bir ketmon chopmaysanmi chiqib turib? Ya birodar, ishingni ko'pligi baxt. Ishni ko'pligidan charchab malollanib ketasan. Bir yorug' kun ham bormikin, ish, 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 hech ham bo'shamaysan. Ishni ko'pligi muammo emas, ishni yo'qligi muammo. Bekarchilik muammo. To'g'rimi? Yurting tinch, taning sog', mehnatingga pulni berib turishdimi, ishlab maza qilmaysanmi? Ey o'g'il bola, peshanang tellab, yengingni shimarab, bir ketmon chopmaysanmi chiqib turib? Ya birodar, ishingni ko'pligi baxt. Ishni ko'pligidan charchab malollanib ketasan. Bir yorug' kun ham bormikin, ish, ish, ish.